Assalomu alaykum. Mana Yekaterinburg. Hammamiz kirib chiqdik граница ga. Akalar, assalomu alaykum. Qalay kirib chiqdilaring? Assalomu alaykum aka, ana Jamoliddin akadan bilet olgan edik. Ana Yekaterinburgga, Sankt Peterburgdan Yekaterinburgga kirdik chiqdik uchun keldik. Hech qanaqa muammosiz, kamchiliksiz borib, заезд qilib keldik. Jamoliddin akaga ham, mana shofir akalarimizga ham kattakon rahmat. Kimni золотой корона, запрет, реестр, срок i o'tgan dokumentlari bo'lsa ham, ana shofir akalarimizga kattakon rahmat. Yo'lini qilib, o'tkazib, чётко qilib, mana aeroportga yana olib kelib qo'ydilar. Shofir akalarga ham, Jamoliddin akaga ham mingdan ming rahmat. Jamoliddinga bemalol murojaat qilaveringlar. Jamoliddin akaga bemalol murojaat qilib, ko'ngilni to'q qilib, Bilet olib bilet kelaverasizlar. olib kelaverasizlar. Bu yog'iga shofir akalar hammasiga javob. Javob, ha? Aka, rahmat. Qiyinchilik bo'lmadimi, akalar? Таможня da. Yaxshimi hamma yoq? Yaxshi joyida. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Rahmat. Qiyinchilik bo'lmadimi, шеф, таможня da? Чётко mi? Bo'ldi, gap so'z yo'q. Rahmat. Bo'pti, akalar, yaxshi yetib.